Bismillahirrahmanirrahim. Tamyiz. Tamyizu ismun yuzkaru li bayani aynil muradi min ismin sabiqin yasluhu li an yurada bihi ashya'u kathiratun. Tamyiz o'tgan ismdan maqsadning aynini bayon qilish uchun zikr qilingan ismdir. Avvalgi ismdan ko'p narsalar iroda qilish mumkin bo'ladi. Wal mumayyazu imma malfuzun va imma malhuzun. Demak, tamyizdan oldingi ism yo malfuz bo'ladi yoki malhuz bo'ladi. Fal avvalu birinchisi ya'ni malfuzi ka asma'il vazni wal kayli wal misahati wal adadi. Vazn ismlari bunga og'irlik o'lchovlari kiradi. Kayli turli xil idishlar wal misahati uzunlik o'lchovlari wal adadi va sanoq sonlar kiradi. اشتريتُ قنطارًا نحاسًا وإرتبًا قمحًا وذراعًا حريرًا وخمسة عشر كتابًا. Sotib oldim bir qintor mis. Bir qintorimiz taqriban 45 kilo. Va bir irtab bug'doy. Bir irtab bug'doy bu taqriban 200 kilo va bir ziro ipak taqriban 70 santimetr va 15 ta kitob va thani ma yufhamu min al-jumlati fi nahvi taba Muhammadun nafsan. Ikkinchisi ya'ni malhuzi jumladan tushunib olinadigan narsa. Ya'ni o'z nomi bilan malhuz mulohaza qilib olinadi. Muhammad nafs jihatdan pok bo'ldi. Va fajjarnal arda uyunan. Yerdan buloqlarni chiqardik. Ana aktharu minka malan. Men sendan mol jihatdan ko'proqman. Va mtala al ina u ma'an. Idish suvga to'ldi. Va la yakunu tamyizu illa nakiratan. Tamyiz faqatgina nakra bo'lib keladi. Amsilatun lil mumayyazil malfuzi. Malfuz mumayyazga misollar. Misqalun zahaban arfa'u qiymatan min ratlin nuhasan. Bir misqal tilla qiymat jihatdan bir ratl misdan balantroqdir. Zakatul fitri sa'un qamhan. Fitr zakati bir sa' bug'doydir. Zara'tu haddanan qasaban. Bir fut arpa ektim. Astaidu billah. Inni ra'aytu ahada ashara kawkaban. Albatta men ko'rdim 11 ta yulduzni. Lil mumayyazil malhuzi. Malhuz mumayyazga misollar. Khayrul a'mali a'jaluha a'idatan va aktharuha fa'idatan. Ishlarning yaxshisi qaytishda tezrog'i va foydada ko'prog'i. Al insanu a'dalul hayawani mizajan va akmalahu af'alan va altahu hissan va anfazuhu ra'yan. Inson tirik jonzotlarni xarakter jihatdan odilrog'i, fe'l atvor jihatdan komilrog'i va his jihatdan latifrog'i va ray fikr jihatdan amalga oshiruvchirog'idir.